xizmatimiz yoqmasa, xizmat haqqi bizga to'lamaysizlar. Nima sababdan BYD'ni en arzoni bizda deb da'vo qilsalar deyishyapti. O'zbekiston hududida xohlagan elektromobil olib beruvchilar bilan narxini solishtiringlar. Nimaga bizda arzon? Ya'ni biz ustiga bir sentlik foyda qo'yayotganimiz yo'q hozircha. Bizda arzon topolmasangiz kerak. Arzon, ya'ni eng arzon dillerni topganmiz. Sizlarga nima naf unda? Tekinga ishlab. Xalqqa arzonroq bo'lgan avtomobil yetkazish. Masalan, BYD'lar nasiya savdosiga o'tish. Naqdga olib kelib ber, zakazga olib kelib beramiz, buyurtma asosida olib kelib beramiz. Sizlardan bir so'm pul olmaymiz. Kim ko'ngildan chiqarib xohlasa, xizmatimiz yoqqan bo'lsa, bizga xizmat haqqimizdan to'laysizlar. Xizmatimiz yoqmasa, xizmat haqqi bizga to'lamaysizlar. Savol bo'ldi, hurmatli obunachilarimiz. Nima sababdan BYD'ni eng arzoni bizda deb da'vo qilsalar deyishyapti. Mana biz bugun yangi narxlarni ham Telegram kanalimizda e'lon qildik. Mana videoning tagiga Telegram kanallarimizni ham qo'yib qo'yamiz, sinkalarini. Instagram kanallarimizda ham. Nimaga bizda arzon? Bizani price olinglar deb solishtiringlar. O'zbekiston hududida xohlagan shu elektromobil olib kelib beruvchilar bilan narxini solishtiringlar. Bizda arzon topolmasangiz kerak. Chunki hali bizda arzon topilganini topib ko'rmadik biz. Biz Xitoyi o'zida bizga berayotgan price'ini deb biz beryapmiz. Ya'ni biz ustiga bir sentlik foyda qo'yayotganimiz yo'q hozircha. O'shanda ham boshqa dillerlar Xitoydan olayotgan, boshqa bizdagi olib kelib beruvchilar Xitoydan olayotgan narxidan ham arzon, ya'ni eng arzon dillerni topganmiz shunda ham Xitoyda. Shuni ham ustiga biz foyda qo'ymasdan beryapmiz. So'rashingiz mumkin. Sizlarga nima naf unda? Tekinga ishlab. Bizga naf endi avvalan bor shu xalqqa arzonroq bo'lgan avtomobil yetkazish. Undan tashqari to'g'ri bizga naf bor. Bizani nafimiz hozircha reklama uchun ishlayapmiz. Ya'ni shu eng arzon olib kelib beruvchi degan nom uchun ishlayapmiz biz hozir. Undan tashqari biz o'zi bizning asosiy faoliyatimiz, bizning kuzatuvchilarimiz biladi, nasiya savdo. Biz mana shu BYD'lar nasiya savdosiga o'tish mo'ljal rejasidamiz. Nasiya savdosiga o'tganimizdan keyin o'sha nasiyadan qoladigan qo'yadigan shu yillik ustamamiz bizning foydamiz bo'ladi. Naqdga olib kelib ber, zakazga olib kelib beramiz, buyurtma asosida olib kelib beramiz. Sizlardan bir so'm pul olmaymiz. Mobodo, lekin bu degani bir so'm pul olmaymiz degani berish shart emas degani emas. Kim ko'ngildan chiqarib xohlasa bizani korxonamiz xizmatlaridan foydalanadi. Mashinani olib kelib beramiz, topshiramiz. Rastamoshkalarni qilib qo'liga olgandan keyin bizani xizmatlarimiz yoqsa, xohlasa bizga hisob raqam beramiz, shotimizni firmamiz shotiga dilidan chiqarib, kim xohlasa 1 million, 5 million, 10 million maylida qimmatiga qarab. Xizmatimiz yoqqan bo'lsa, bizga xizmat haqqimizdan to'laysizlar. Xizmatimiz yoqmasa, xizmat haqqi bizga to'lamaysizlar. Bu ixtiyoriy bo'ladi.